Xitoy prezidentining Rossiyaga tashrifidan nimalar kutilyapti? Ukrainadagi vaziyat qurol yetkazishda tezkorlikni talab qilmoqda. Xitoy va Pokiston ziddiyati sabab Sovet davridagi harbiy texnikalar yangilana boshladi. Navroz yomg'irlar bilan kelmoqda. Sel suv toshqinlari 9 viloyatda kuzatilishi mumkin. Assalomu alaykum. Kun yakunida Daryo.uz jamoasi bugunning eng muhim voqealaridan sizlarni xabardor etishda va hodisalarni sharhlab borishda davom etadi. Ukraina inqirozini siyosiy yo'l bilan hal qilishning 12 rejasini aytgan Xitoy prezidenti 20-22 mart kunlari davlat tashrifi bilan Rossiyaga boradi. Ayni vaziyatda Si Szinpin Vladimir Putinning taklifiga ko'ra Moskvaga kelyapti. Ikki prezidentning oxirgi muzokarasi 2022 yil dekabr oyida onlayn tarzda bo'lib o'tgan. Xitoy tashqi ishlar vazirligi xabariga ko'ra, ushbu tashrif ikki davlat o'rtasidagi munosabatlar rivojiga yangi surat bag'ishlaydi. Eslatib o'tamiz, Rossiya bilan muzokaralardan keyin Si Szinpin urush boshlangandan beri ilk marta Ukraina prezidenti bilan suhbat o'tkazadi. Ukrainadagi vaziyatga keladigan bo'lsak, hozirda Baxmutdagi Ukrain askarlari o'q-dorilarga muhtoj. Ukraina qurolli kuchlari hamkorlaridan qurollarni yetkazishda tezroq harakat qilishini so'rayapti. Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kuleba BBC'ga bergan intervyusida hozir Ukraina harbiy va iqtisodiy jihatdan G'arb yordamiga bog'liq bo'lishi mumkin, ammo tinchlik davrida mamlakatning g'alla eksporti katta hajmga ega deya ta'kidlagan. Pokiston kuchlari Himolay tog'laridagi bahsli chegara sabab Xitoy bilan ziddiyatga borib turgan bir paytda Hindiston Sovet davridagi harbiy texnikasini modernizatsiya qilishni boshladi. Reuters xabariga ko'ra, ayni paytda mamlakat armiya uchun katta miqdorda qurol sotib olishni ma'qullagan. Raketalar, vertolyotlar, artilleriya va radioelektron kurashish tizimlarini sotib olishga 8,5 milliard dollar sarflanadi. Hindiston bu safar qurollarni xorijdan sotib olish o'rniga buyurtmalarning barchasini mahalliy ishlab chiqarish kompaniyalariga berishni rejalashtirmoqda. Bu esa o'z o'rnida Hindiston harbiy sanoatini mustahkamlashni maqsad qilgan amaldagi bosh vazir Narendra Modining strategiyasini namoyish qiladi. Hindiston shu bilan birga harbiy dengiz floti rivojiga ham alohida ahamiyat bermoqda. Chunki hukumat Xitoyning o'tgan yildan buyon Hind okeanidagi faolligidan xavotirda. Navroz bayramiga tayyorgarlik O'zbekistonning barcha viloyatlarida boshlandi. 19-22 mart kunlari ochiq osmon ostida turli xil tadbirlar va sayillar o'tkazila boshlaydi. Ammo bayram arafasi ob-havoning qanday bo'lishini aniqlab olish asos zarar qilmaydi. Chunki O'zgidromet direktorining xabar berishicha, 18-22 mart kunlari respublikaning 9 ta viloyatida sel suv toshqini yuzaga kelishi mumkin. Ma'lum qilinishicha, ushbu sanalarda kuzatilayotgan kuchli yomg'irlar yog'ishi sababli respublikaning quyidagi tog'oldi va tog'li hududlarida sel suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Ushbu vaziyatga ko'ra, tog'oldi va tog'li hududlarda istiqomat qiluvchi fuqarolar, dam oluvchilar hamda tog'li hududlarda harakatlanuvchi haydovchilardan ehtiyotkorlik choralarini ko'rishlarini so'raymiz, deyiladi xabarda. Siz bilan Daryo kundaligida Oysanam G'ulomjonova bo'ldi. Bizni boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boring.